Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana sizlar bilan yana Euro 2024 uchun chiqarilgan FC Mobile o'yinimizni yangi kartlari va qolgan mavzularni hozir tanishib o'tib ketamiz. Bu yerda Euro uchun chiqarilgan, ya'ni Euro kubogi dizayn, o'yin dizayniga baho berasiz o'zingizlar. Hozir esa biza birinchi bo'lib magazin bo'limiga kiramiz va bu yerda xo'sh bir qancha o'yinchilarimiz mavjud va qanday yangi o'yinchilar chiqqanligini ham shu yerdan ko'rib olamiz. Xo'sh, mana bu yerda o'sha eski totus bo'limi. Endi bundan ko'pchilik zerikdi. Ya'ni unaqa zo'r kartlar chiqqani bilan o'yinchilarning darajasi anchagina pastroq bo'ldi. Endi esa biz Euroga o'tamiz. Euro. Xullas, mana shu yerda Euro uchun chiqarilgan, ya'ni kumirlar qolgani esa mashhur o'yinchilar, davlatlardagi o'yinchilarimiz shu yerda. Toni Kroos, De Jong, Van Dijk, Oblak, Torres, Lam, Gullit, Blank va boshqalar do'stlar. Xo'sh, yana mana bu yerda Chempionlar Ligasi bo'limi va shu joydan siz bir qancha o'yinchini olish imkoniga ega bo'lasizlar, ya'ni son 7 darajali o'yinchi tushish imkoniyati 50%, 10% 97 plus 98 99. Bu yerda kimlar bor? Kobel, Carvajal 99 daraja, Antonio Rudiger, Matt Hummels, Bellingham, Vinicius, Madsen, Sabitzer, Kane, Vitinha, Foden, Rodrigo, De Ligt, yana Hummels, Oblak va bir qancha boshqa o'yinchilar. Biz Foden kardini ko'ramiz. Bu o'ng qanotda o'yin uchun karta ekan. Vinicius Junior ajoyib darajalar juda ham baland chiqqan. Buning uchun 8000 olmos kerak bo'ladi. Kimda bo'lsa o'tishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Hammaga omad. Menda esa bu hozircha yo'q. Mana bu yerda qaranglar. 10 ta nabor ochsanglar, 11-si uchun tekinga bitta paket ochishingiz mumkin bo'lar ekan. Ya'ni bu yoqdan 10 tasini ochasizlar va bitta 97 dan 99 gacha bo'lgan o'yinchini olish imkoniga ega bo'lasizlar. Shuni unutmanglar do'stlar. Xo'sh, Samsvet bo'limi, almashinuvlar, komanda sezon. Xullas. Bu yer tushunarli bo'ldi. Bu yerda дополнительный время, ya'ni qo'shimcha vaqt bo'limi qo'shilibdi. Yangi yo'nalish manimcha. Hozir ko'ramiz. Besplatniy bitta nabor bor ekan. Xo'p, bittasini tanlaysizlar. Mana Hederan tanladik. Patverdit. Keyingi yo'nalish продолжит. Endi esa keyingisi keyinroq manimcha ochiladi. 6000 top 50. Endi buni bilmadim. Nimali yana? 200 ta. Xullas, mana shunaqa chiqib boraversa kerak. Bu yer ham tushunarli. Endi almashinuvlar bo'limiga kiramiz biz. Canets era, ya'ni o'yinchilar o'z nimasini yakunlash yo'nalishi. Xullas, bu yerda Toni Kroos kardi
almashinuvga va Banucci bilasizlar Juventus tarkibida o'ynagan, hozirda Fenerbahçe o'yinchisi. Thiago Silva ham o'z faoliyatini yakunlab Braziliyaga qaytib ketdi. Alexandro Juventus tarkibida hali ham menimcha yana bilmadim. Iker Muniani xullas Atletik Bilbao o'yinchisi. Shularni olish uchun bu yerda almashinuvlarni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Bu yer ham tushunarli. Endi esa Yevroga o'tamiz. 70 plus bitta almashinuv. Oh, yaxshi. Mayli, bu yerda 94, 90 va 85 o'yinchilar kerak ekan. Shunday qilib belgilab, ana shu o'yinchilardan biriga ega chiqishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa 4 ta yevro o'yinchisi va biron bir yaxshi darajali o'yinchini olish imkoniyati. Bu ham ajoyib. Endi bizga magazin bo'limiga kiramiz. O'yinchilarning narxlari yaxshigina tushib ketibdi. Bu yerda Paolo Maldini, Muhammad Saloh, Cristiano Ronaldo. Qo'yilman. Har doim mashinaqa bo'ladi. Nimanidir sotib olmoqchi bo'lsam, narxi tushib yoki ko'tarilib ketadi. O'zi aslida oldinroq sotib yuborish kerak edi. Va mana bu yerdagi o'yinchilarning narxlarini bir ko'rishingiz kerak do'stlar. Rudiger juda ham arzon. Bellingham qanday bunday bo'lishi mumkin deydi. Del Piero, Foden do'stlar, Foden. Filip Lam. Zabitsir. Shu o'yinchi ham ajoyib o'yinchilardan biri. Olsanglar bo'ladi. Bular ham Virts, Drogba. Shunda 90 7 darajaga tushamiz. Phil Foden. Muhammad Saloh sotib turib, mana shuni olsak bo'ladi, lekin ajoyib. Dembele bor bu yoqda. Xo'sh. Xavicha. Hali yana ham tushishi mumkin bu o'yinchilarning narxlari. Muhammad Saloh. Cristiano uni sotish kerak o'zi. Ha, mayli. Almashinuvlar bo'ladi. Juda ishimiz bor va bu yerda bitta almashtiramiz. Bitta jeton. Yana almashtiruv. Ikkita jeton. Endi esa o'yinchilarni ko'rib olamiz. Qanday qilib balki o'tkazib olar. Pavshenera. Bu darajani ko'tarish. Presnos trenirovka. Endi bu trenirovkani o'tkazadi, darajani o'tkazmayapti-da. Shuning uchun nima qilishimiz kerak? Phil Foden, Florian Wirtz. Xo'sh. Uyga qaytamiz. Almashinuvlar bo'limi. Tots. Bu yerda Foden olsak, Son Heung-min va Florian Wirtz olsak, bittagina
97-99 darajaga ega chiqishimiz kerak bo'ladi shunda. Mayli do'stlar, bu narsani keyingi videoda amalga oshiramiz. Biza sodda qilib tushuntirib o'tib ketdik atrofdagi narsalarni va qolganini esa keyingi videolarda tomosha qiling. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.